Turkiston muxtoriyatining tugatilishi hamda keyingi davrlarda muxtoriyatchilarga nisbatan qo'llanilgan ommaviy qatag'onlar. 1917 yil 27 fevralda Petrogradda boshlangan inqilob Turkiston o'lkasiga ham o'z ta'sirini o'tkaza boshladi. Natijada Turkistonda ham ishchi va soldat deputatlari sovetlari tuzila boshladi. 1917-yilda ulkan muxtoriyati masalasi Turkiston ijtimoiy siyosiy hayotida asosiy masala bo'lib qoldi. Turkistonga muxtoriyat maqomini berish g'oyasi nafaqat milliy ziyolilar o'rtasida, hatto din peshvolari va oddiy xalq ommasi orasida ham ommalashgan edi. Ijtimoiy tafovutlarga qaramay butun Turkiston jamiyatida ulkaning mustamlaka maqomini tugatishga intilish kuchi kuchli edi. Milliy ozodlik uchun boshlangan harakat bu yerda yangi hokimiyatning rus tashkilotlari bilan bir qatorda Sho'roi Islomiya, Sho'roi Ulamo, Mirvaj ul Islom, Miftoq ul Ma'orif, Ravnaq ul Islom, Ittifoq ul Muslimin, Turon va boshqa turli musulmon tashkilotlari paydo bo'lishiga olib keldi. Sho'roi Islomiyaning Toshkent tashkiloti tashabbusi bilan chaqirilgan butun Turkiston musulmonlarining birinchi qurultoyi 1917-yil 16-aprelda ish boshladi. Qurultoyda davlat boshqaruvi va uni tashkil qilish masalalari bo'yicha Ahmad Zaki Validi ma'ruza qildi. Butun Turkiston musulmonlari birinchi qurultoyi so'nggi majlisida markaziy organ Turkiston o'lka musulmonlari markaziy shurosi, ya'ni Kray Mussovet tashkil etilishi haqida qaror qabul qilindi. Uning tashkil etilishidan asosiy maqsad milliy ozodlik harakatiga tashkiliy va markazlashtirilgan tus berish uchun barcha jamiyat, qo'mita va tashkilotlarni birlashtirish edi. Shunday qilib, Turkistonning birligi va yahlidligi yo'lida birinchi muhim qadam qo'yildi. Afsuski, ulkan musulmonlari siyosiy tashkilotlarining birlashish jarayonlari har doim ham bir tekis rivojlanmay, Munavvar Qori Abdurashidxonov boshchiligidagi Sho'roi Islomiyadan 1917-yil iyun oyida Sho'roi Ulamo ajralib chiqdi. Sho'roi Ulamo tashkilotining tashabbusi bilan Toshkentda 1917-yil 17-20 sentyabrda Turkistonlik musulmonlarning qurultoyi o'tkazildi. Natijada ulamochilar bilan Sho'roi islomchilar o'rtasidagi uzoq va keskin kelishmovchiliklarga qaramay qurultoy kelishish yo'llarini topishga muvaffaq bo'ldi. Sho'roi Islomiya, Turon, Sho'roi Ulamo barchasi birlashdi va yagona kuch sifatida ishga kirishish vaqti kelgani alohida ta'kidlanib, Ittifoqi Muslimin degan siyosiy partiya tuzishga qaror qilindi. Shuningdek, qurultoyda Turkistonning milliy davlatchilik tuzumi haqida turli fikrlar bildirildi. Shunday qilib, ulamochilar qurultoydagi asosiy masala Turkiston o'lkasining kelajakdagi siyosiy boshqaruvi to'g'risida bo'lib, unda demokratik Rossiya tarkibida hududiy muxtoriyat, ya'ni muxtor federatsiya, Turkiston federativ respublikasi tuzilishi g'oyasi ilgari surildi. Bunda Turkiston federatsiyasi o'z pulini muomalaga chiqarishi, o'z militsiyasiga ega bo'lishi, o'z chegarasini qo'riqlash uchun qo'shin saqlashi mumkin bo'lishi ko'zda tutildi. Urush vaqtida chegarani qo'riqlash vazifasi esa Rossiya Respublikasining hukumati tomonidan tashkil etilishi, Turkiston Federatsiyasining butunlay Rossiya hukumati buyrug'iga bo'ysunishi ta'kidlandi. Biroq 1917-yil oktyabr oyida Toshkent Sovet soldatlari o'z tomoniga og'dira boshladi. Asli rossiyalik bo'lgan ishchilar ham unga ergashdi. Toshkentdagi oktyabr to'ntarishi qatnashchilari 1 noyabrda Karavchenko va muvaqqat hukumatining Turkiston komitetini qamoqqa oldilar. Shu kuni Toshkent Soveti Turkistonda Sovet hokimiyati o'rnatilganini e'lon qildi. 1917-yil 1 noyabrda Sovetlar yangi Termiz va Kattaqo'rg'onda, 25 noyabrda yangi Buxoro, ya'ni Kogonda, 28 noyabrda Samarqandda, 7 dekabrda Namanganda hokimiyatni o'z qo'liga oldi. Turkistonda bolsheviklar sinfiy kurashish tamoyillariga amal qilib, ya'ni proletariat manfaatlaridan kelib chiqib, siyosat yurita boshladilar. Ulkadagi yangi tuzum Rossiya imperiyasining mustamlakachilik siyosatidan oshib tushdi. Turkiston o'lkasi 2 marta markaziy Rossiyaga siyosiy va iqtisodiy jihatdan
qaram bo'la boshladi. 1917 yil 26-28 noyabrda Qo'qon shahrida Turkiston o'lka musulmonlarining favqulodda 4-chi qurultoyi bo'lib o'tdi. Ma'lumki, musulmonlarning ushbu qurultoyi va unda qabul qilingan qarorlar Sovet davri adabiyotlarida millatchilar guruhining yig'inida e'lon qilingan burjua muxtoriyati deb talqin qilib kelindi. Hujjatlar esa ushbu holning butunlay teskarisi bo'lganligi isbotlaydi. Masalan, muftiy Mahmud Xo'ja Behbudiy o'z ma'ruzasida qurultoyning Turkiston xalqlari tarixida ulkan ijobiy tarixiy hodisa va burilish davri ekanini ta'kidlab, qurultoyimiz qabul qilayotgan qarorlar shuning uchun ham ahamiyatliki, unda Turkiston aholisining yevropalik vakillari ham ishtirok etmoqdalar degan edi. Qurultoy 1917 yil 27 noyabr kuni qabul qilingan qarorda Turkistonni Federativ Rossiya Respublikasi tarkibida hududiy jihatdan muxtor deb e'lon qildi hamda muxtoriyatning qaror topish shakllarini ta'sis majlisiga havola etdi. 28 noyabrda tarkib topayotgan mazkur hukumatning nomi aniqlanib, u Turkiston muxtoriyati deb ataladigan bo'ldi. Butun Rossiya ta'sis majlisi chaqirilgunga qadar hokimiyat Turkiston muvaqqat, ya'ni muvaqqat kengashi va Turkiston milliy, ya'ni millat majlisi qo'lida bo'lishi kerak deb hisoblandi. Qurultoyda Turkiston muvaqqat kengashi a'zolaridan Turkiston muxtoriyati hukumati, ya'ni 8 kishidan iborat hukumat tuzildi. Bosh vazir qilib avval Muhammadjon Tinishboyev, so'ngra Mustafa Cho'qayev saylandi. Ayni paytda Tinishboyev ichki ishlar vaziri ham hisoblangan. Qo'qon shahri mirshablarining boshlig'i, qo'rboshchisi bo'lgan kichik Ergashning vakolati Turkiston muxtoriyati tomonidan e'tirof etildi. Shuningdek, Ubaydulla Xo'jayev harbiy vazir, Abdurahmon Uraz, ya'ni Urazayev ichki ishlar vazirining o'rinbosari, Mustafa Cho'qayev tashqi ishlar vaziri, Islom Sulton Shohmedov bosh vazir o'rinbosari, Yurali Agayev yer va suv boyliklari vaziri, Obidjon Mahmudov oziq-ovqat vaziri, Solomon Avramovich Gertsfeld moliya vaziri qilib saylandilar. Turkiston muxtoriyati milliy demokratik davlat edi. Muxtor hukumatni keng xalq ommasi qo'llab-quvvatladi. Turkiston muxtoriyati milliy qo'shinni tashkil qilishga jiddiy kirishdi. 1918 yil boshida ularning soni 2000 askariga yetgan. Bundan tashqari Qo'qonda taxminan shuncha mirshab bor edi. Ularga kichik Ergash qurboshi boshchilik qilgan. Turkiston muxtoriyati hukumatining xalq orasida obro'-e'tibori va nufuzi oshib borishi bolsheviklarni tashvishga solib qo'ydi. Turkiston o'lka sovetlarining 4-chi siyezdi, ya'ni 1918 yil 16-29 yanvar kunlari bo'lib o'tgan Turkiston muxtoriyati hukumati va uning a'zolarini qonundan tashqari holatda deb hisobladi. Hatto hukumat a'zolarini qamoqqa olish haqida qaror qabul qilindi. Bu bilan Sovet hukumati yerli xalq milliy demokratik davlatchiligining dastlabki tajribasi bo'lgan Turkiston muxtoriyatini qonga botirib tugatishga qaror qildi. Siyez tugaganidan keyin 3 kun o'tgach, 1918 yil 30 yanvarda Turkiston o'lkasi HKS muxtoriyat hukumatini tugatish uchun harbiy harakatlar boshlandi. 1 fevralda yangi hisob bilan 1918 yil 14 fevralda Farg'ona viloyatida harbiy holat e'lon qilindi. 1918 yil 29-30 yanvarda Qo'qonda favqulodda vaziyat mislsiz darajada keskinlashdi. Ana shunday bir sharoitda 30 yanvarda Qo'qon ishchi va askar deputatlari Sovetining majlisi bo'ldi. Unda Turkiston muxtoriyatini ag'daruvchi organ Inqilobiy qo'mita, ya'ni Revolyutsion komitet tuzildi. Uning raisligiga bolshevik Babushkin saylandi. Inqilobiy qo'mita tarkibiga tub yerli aholi vakillaridan kiritilmadi. Qo'mita o'z qo'lida cheklanmagan hokimiyatni mujassamlashtirdi. Unga katta vakolatlar, ya'ni favqulodda choralar ko'rish, hamma narsani Sovet hokimiyatini himoya qilishga bo'ysundirish va safarbar etish huquqi berildi. Inqilobiy qo'mita oldidagi eng asosiy bosh vazifa muxtoriyat hukumatini tugatish, shahar aholisini qurolli kuch bilan Sovet hokimiyatini tan olishga majbur qilish, inqilobiy tartib o'rnatishdan iborat edi.
Bu esa ommaviy qatag'onlar uchun keng yo'l ochib berdi. Inqilobiy qo'mita ishni Yevropalik ishchilar va temir yo'lchilarni qurol bilan ta'minlashdan boshladi. Ayniqsa, bolsheviklarning Qo'qon shahridagi arman millatiga mansub dashnoqlarni, baqqollar, sartaroshlar va vino sotuvchilarni qurollantirishdi. Ommaviy qirg'inlarni yana dahshatli tus olishlariga sababchi bo'ldi. Toshkent, Skoblev, Andijon, Namangan va boshqa shaharlardan harbiy madad so'rab murojaat qilindi. Aynan shu paytda 1918-yil yanvar oxirlari, fevral boshlarida Sovet hokimiyati tomonidan kuchli bosim ta'sirida muxtoriyat tarafdorlari xatti-harakatlari xususiyati shahar soveti tuzumlari bilan tinch-totuv yashashdan harbiy qarama-qarshilikka borishga tomon o'zgara boshladi. Qo'qon Sovet posti muxtoriyatchilarining qurolli qo'zg'olonga tayyorgarlik ko'rayotgani belgilarini qayd etdi. Shahar hokimiyati bunga sovuqqonlik bilan qara olmasdi. Chunki undagi harbiy qala 16 kishilik rota tomonidan qo'riqlangan edi xolos. Bu qarama-qarshilik ochiqdan-ochiq jangovar harakatlarga aylana boshladi. 29 yanvardan 30 yanvarga o'tar kechasi Sovet hokimiyati tomonida turgan harbiy qismlar Qo'qondagi muxtor respublika hukumatı bilan kurashni boshlab, mohiyatan Rossiyada birinchi bo'lib fuqarolar urushini boshlab yubordi. Bu voqea arafasida Qo'qon shahar soveti plenumi ishtirokchilari muxtoriyat hukumatidan 1918-yil 9-yanvarda Qo'qonda tashkil etilgan qariyb 2000 kishilik milliy qo'shinni darhol qurolsizlantirish va tarqatib yuborishni talab etish haqida qaror qabul qildi. Ayni paytda Turkiston o'lkasi Xalq komissarlar soveti Toshkent, Namangan, Samarqandda shahar dumalarini tarqatdi. Sobiq general gubernator kanseleriyasini tugatdi. Burjua gazetalarini yopdi. Paxta zaxiralarini musodara etdi. Neft qazib chiqarish, baliqchilik sanoati, xiva kemachilik jamiyati, barcha bosmaxona va tipografiyalarda milliylashtirishni o'tkazdi. Favqulodda komissiya tashkil etdi. Din davlatdan va maktab dindan ajratilganini e'lon qildi. Qo'qon musulmon aholisi rus va armanlarni qirg'in qilib, shaharning yevropaliklar yashaydigan qismini vayron etdi. Degan atayin tarqatilgan mishmishlar bolshevistik sovetlarga sodiq harbiy bo'linmalar orasida musulmonlarga qarshi qahr-g'azab uyg'otishga sabab bo'ldi. Bu bilan bolsheviklar o'zlarining ommaviy qatag'onliklarining amalga oshirishida Qizil armiya harbiy bo'linmalaridan bemalol foydalanish uchun yo'l ochdilar. Chunki Qo'qon hukumatida bunday katta harbiy kuch yo'q edi. U bor yo'g'i bir necha harbiy qismlar va qipchoq otliq soldatlariga tayyorlanardi. Muxtoriyatchilar 29 yanvardan 30 yanvarga o'tar kechasi Oq gvardiyachilar yordamida inqilobiy qo'mita joylashgan Qo'qon qalasiga hujum uyushtirish bilan bir qatorda telefon stansiyasini ham egallab oldilar. Ammo Qo'qon harbiy inqilobiy qo'mitasi telegraf va telefon aloqasi uzilganiga qadar sodir bo'layotgan voqea to'g'risida Toshkentga xabar berib, harbiy yordam so'rashga ulgurgan edi. 31 yanvar kechasi soat 3 dan Farg'onadan 4 ta zambarak va 4 ta pulemyot bilan qurollangan 120 ayrim ma'lumotlarga qaraganda 146 kishilik harbiy qism yetib keldi. Shu tunning o'zidayoq inqilobiy qo'mita muxtoriyatning hukumatiga talabnoma yo'llab, kunduzgi soat 3 ga qadar qurol-yarog'ini topshirish vakolatlaridan voz kechib, Sovet hukumatini tan olish shartini qo'ydi. Muxtoriyat hukumati a'zolari bolsheviklar talabini javobsiz qoldirdilar. Shundan keyin inqilobiy qo'mita muxtoriyat a'zolarini hibsga olish to'g'risida qaror chiqardi. Ammo Mustafa Choqayevning xotiralashicha 31 yanvar kuni soat 12 da Qo'qon bolsheviklarining bizga bergan ultimatumini tekshirib o'tirganimizda bizga to'xtovsiz miltiq ota boshladilar. Bu miltiq otuvchilar bolsheviklar bo'lib chiqdi. Bolsheviklarning ultimatumida bizga 2 soat muddat tayin etilgan va ul muddat 2 soat 20 minutda to'lar edi. Nechundir alar shartnomasini xilof harakatga kirishib, muomala yo'lini kestilar. Shuroi Islomiya yurtinda hukumat qo'shinlaridan boshqa xalqda jiyilgan edi. Bolshevik soldatlari yaqinlashib kelarlar degan xabarni eshitib, boshqa xalqlar Kibik hukumat kishilarida ikkinchi bosh
qo'shirg'a yo'l qolmag'ach tarqalishdilar. Chunki xalq hukumatining alida bo'lsa kelishurmiz. Bolsheviklarga qarshi qurol ko'tarmangiz degan so'ziga quloq solmay, har qaysi borincha sug'ish asboblarini olib uramga chiqdilar. Bolsheviklarning va'dalarindan ilk ota boshlovlari xalqning ko'nglini olar muvaqqat hukumatinga tug'il butun xalqqa qarshi harakat boshladilar degan qo'rquv soldi. Bu vaqt muvaqqat hukumatning yo'li butunlay kesilgan edi. Qo'qonda bo'lgan bu ko'ngilsiz voqeani siyosiy sabablaridan boshdan oyoq yozuvni hozirgi zamon ko'tarmaydi. Ana shu tariqa Qo'qon shahrida bolsheviklar mahalliy aholini qirib tashlashdan iborat ommaviy qatag'onlarni boshlab yubordilar. Turkiston o'lkasi xalq komissiyasi, ya'ni soveti Turkiston muxtoriyatiga chetdan keladigan har qanday yordamni oldini olish choralarini ko'rdi. 1918-yil 14-fevralda butun Farg'ona vodiysida harbiy holat e'lon qilindi. Farg'ona temir yo'lida eski qamal holati joriy etildi. Albatta, bunday og'ir sharoitda Turkiston muxtoriyati o'zini o'zi himoya qilishga ojiz edi. Muxtoriyatchilar boshlangan dahshatli qirg'inga qadar tinch vositalar yo'li bilan hokimiyatni qo'lga olishga ishonar edi. Shunga qaramay, muxtoriyatchilar Sovet qo'shinlari hujumini 3 kun qaytardi. Ular qo'lga tushgan narsalar tayoq, bolta, ketmon, oshpichoq, toshlar bilan qurollangan edilar. Turkiston turkistonliklar uchun shiori bilan chiqqan muxtoriyatchilar muqaddas urush g'azovat e'lon qildilar va viloyatlardan yordam kutdilar. Biroq afsuski, muxtoriyatchilar boshqa joylardan yetarli darajada harbiy yordam olisha olmadi. Muxtor hukumat vaziyatning nihoyatda og'ir ekanligini hisobga olib, so'nggi va oxirgi imkoniyatni ishga soldi hamda bolsheviklar bilan boshlangan muzokara tashabbuskori bo'ldi. Bu muzokara 17-fevralda boshlandi. Muzokarada muxtoriyatchilar quyidagi talablarni o'rtaga qo'ydilar. Birinchisi, shaharni birgalikda boshqarish va uning tarkibida muxtoriyatchilarning ko'proq vakillari bo'lishini ta'minlash. Ikkinchisi, harbiy qallarni shu organning nazorati ostiga olish. Uchinchisi, militsiyadan boshqa barcha kuchlarni qurolsizlantirish. O'lkada Sovet hukumatining shariatga zid dekretlarini bekor qilish. Ammo inqilobiy qo'mita muxtoriyatchilarning bu takliflarini rad etdi. Muxtor hukumat qanday bo'lmasin qon to'kmaslik uchun harakat qildilar. Harbiy vazir polkovnik Chanishev inqilobiy qo'mitaga ultimatum qo'yib, soat 4 gacha qallarni topshirishni talab etdi. Ammo musulmon ishchi va dehqonlar konferensiyasi qatnashchilari ultimatumni qaytarib olishni talab qildilar. Shuroyi ulamochilar o'z tarafdorlari bilan bunga norozilik bildirib, ultimatumni qaytarib olishga qarshilik qildilar. Muxtoriyat hukumati a'zolari o'rtasida o'zaro ixtilof kelib chiqdi. Mustafa Cho'qay o'g'li boshchiligidagi hukumat mahkamasi ag'darildi va hukumat boshqaruvi Qo'qon shahar militsiyasi boshlig'i Kichik Ergashga o'tdi. 18-fevraldan 19-fevralga o'tar kechasi Toshkentdan o'lka harbiy komissari Perfilayev boshchiligidagi zambaraklar bilan qurollangan qo'shin yetib keldi. Perfilayev shaharni 3 tarafdan o'rab olib, 19-fevral kuni ertalab Ergashga talabnoma yo'lladi. Ergash uning talablarini bajarishdan bosh tortgach, Perfilayev Qo'qon shahrini 12 zambarakdan o'qqa tutdi. Kunduz soat 1 da boshlangan o'q yomg'iri shomgacha shaharni vayronaga aylantirdi. Ammo shunga qaramay, muxtoriyatchilar taslim bo'lmay, har bir binoni, har bir do'konni, har bir karvon saroyini martlarcha himoya qildilar. Ertasi kuni 20-fevral tongida vayron etilgan shaharga piyoda qo'shinlar va dashnoqlarning jangovar qismlari kirdi. Qo'qon o't ichida qoldi. Qo'qondagi xunrezliklar qatag'on dahshatlarini amalga oshirganlarning o'zlari ham e'tirof etganlar. O'lka harbiy komissari Perfilov jang tafsilotlarini shunday hikoya qildi. Masjidlarni yana bir necha marotaba to'pdan o'qqa tutishga to'g'ri keldi. Qizil gvardiyachilar bo'g'izlangan yevropaliklarning jasadlarini ko'rganda shunday tutaqib ketdilarki, ularni hech qanday kuch to'xtatib qola olmasdi. Askarlar oldidan chiqqan hamma narsani yakson qilib ketaverdilar.
Hatto shunday holat ro'y berdiki, 5 ta qizil gvardiyachi yerli banditlarning 200 tasini oldiga solib quvladi. Otryad katta qahramonlik ko'rsatdi. Jang ishtirokchilari orasida birorta ham qo'rqog'i yo'q edi. Biz qiyinchilik bilan tosh ko'prikni qo'lga kiritdik va eski shaharga yorib kirdik. Isyonchilar to'dasi Skoblev tomonga chekinishdi. Badavlat kishilar qimmatbaho boyliklarini, pullarini o'zlari bilan olib qochdilar. Lekin narsalari o'zlariga nasib etmadi. Qochayotganlarni tezotar to'pdan o'q uzib, yanchib tashladik. Bir qismini esa orqaga chekinishga majbur etdik. Ularning ko'rpa yostiqlari, gilamlari, qimmatbaho narsalari yo'lda sochilib qoldi. Deya fikr bildirgandi. Qo'qonda dahshatli fojialar va qirg'inlarni o'z ko'zi bilan ko'rgan va uning shaxsan ishtirokchisi Shkorupaning iqrori ayniqsa diqqatga loyiqdir. Tinch aholining uylari, Turkiston Rossiya uchun ham tansiq bo'lib qolgan manufaktura, g'alla omborlari yonardi. Qo'qon 3 kun o't ichida qoldi. O'sha kunlarda, deb yozadi tarixshunos Shomagdiyev. Talonchiliklar ham avj olgan. Askar qizil gvardiyachilarga bo'ysunmay qolgan olomon mayda burjuaziya nima bo'lsa shuni talab toshib keta boshladi. Eski shahar va barcha do'konlar, tijorat firmalari, savdo qatorlari, banklar, mayda xonadonlar talon-taroj qilindi. Talonchilar talagan mulklarini aravaga ortib, vokzal va qalaga tashidilar. U yerda begona mulkni bo'lib olish boshlandi. Sovet hukumatining Turkiston muxtoriyatini qonga bostirish uchun dashnoqlar atriyadidan foydalanishi Qo'qonda haddan tashqari xunrezliklarni oshirib yubordi. Dashnoqlar Qo'qonda shifoxonani yoqib yubordi. Unda 500 ta yarador va kasallar bor edi. Qo'qon paxta zavodi ishchilarining 50 ta xonadonini a'zolari so'yib tashlandi. Qo'qon shahrining o'zida 10 mahalla aholisini so'yib tashlab, bolalarni jodudan o'tkazdi. Qo'qon aholisi dahshatli qirg'indan vahimaga tushib shaharni tark eta boshladi. Qo'qon 3 kun mashala bo'lib yondi. Uylar, gazlama omborlari, non do'konlari kuyib kul bo'ldi. Eski shaharning 3dan 1i to'liq vayron etildi. Qo'qonda dahshatli manzara hosil bo'ldi. Hamma yoqda o'liklar uyumi, ularning bir qismi kuyib ketgan. Ingliz ayg'oqchisi mayor Blekker ma'lumotiga qaraganda portlovchi moddalar va to'plar yordamida qilingan hujum paytida shahar butunlay vayron etilgan. O'sha kunning o'zida 3000 ga yaqin odam o'lgan. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, shu fojiali qirg'in oqibatida 10 mingdan ziyod kishi halok bo'lgan. Shaharga 1918-yilda kelgan ingliz kapitani Brun uni yarim bo'sh holida ko'rgan. Uning yozishicha, shaharni bosib olishda ishtirok etgan nemis, avstraliyalik, vengr asirlaridan yollangan soldatlar 100 ming so'mdan ortiq pulni o'marishgan. Ayniqsa, armani millatiga mansub dashnoqlar Qo'qon shahrida mutxush vahshiyliklarni amalga oshirdilar. Qo'qonda amalga oshirilgan ommaviy qatag'onlarning qatnashchilaridan yana biri Karavaytsev o'z esdaliklarida bunday yozadi. Konovolov to'dasidagi arman dashnoqlari o'zboshimchalikni haddan oshirib yubordilar. Ular Qo'qonga kelguncha tinch aholini talab qirg'in qilganlar deb yozib qoldirgan. Sovet hukumat qo'shinlari eski shaharni, ayniqsa savdo tarmoqlarini, do'konlar rastalarini, omborlarni taladilar. Qolganlariga o't qo'yib yondirib yubordilar. Dashnoqi armanlar musulmonlar yashaydigan xonadonlarga bostirib kirdilar. Hech kimni ayamasdan qirg'in qildilar. Hatto qariyalar va yosh go'daklarga ham rahim qilmadilar. Yosh qizlarning nomuslarini haqoratladilar. Ayol juvonlarni esa erlari ko'z oldida zo'rladilar. Ibodatxonalar, masjid va madrasalarni vayron qildilar. Hamma yerda qamoqqa olishlar boshlandi. Bunda muvaqqat hukumatiga biron bir aloqasi borlarni qamoqqa olishdi va qallaga jo'natishdi. Order, ya'ni ruxsatnoma bilan va ordersiz qamoqqa olishdi. Ko'pgina qamoqqa olishlar o'zboshimchalik deb tan olindi. Ayrim qamoqqa olinganlarni suv va tergovsiz otib tashlashdi. 1918-yil 20-fevralda Turkiston muxtoriyati ag'darilgach, Turkiston muxtoriyati hukumati tarkibida bo'lgan 54 a'zolaridan 30 kishi hibsga olinib, sud qilindi. Qolganlari esa yashirindi. Bir qismi xorijga qochdi.
boshqalar esa yashirin faoliyatiga o'tib, Sovet hukumatiga qarshi kurashning yashirin formasini tanlaydi. Turkiston muxtoriyatini ag'darish jarayonida Qo'qon o't ichida qoldi. Qo'qon shahridagi pochta, 1000 dan ortiq magazin va do'konlar yonib kul bo'ldi. 1500 dan ortiq aholining uylari yonib ko'chada qolishdi. Qo'qonni tashlab ketishga majbur bo'lgan muxtor hukumatining a'zolari Farg'ona shahriga borib xalqni namoyishga chorladilar. Ularni tub yerli mahalliy aholi qo'llab-quvvatladi, lekin Sovet hukumatı bu harakatni ham qatog'on mashinasi Qizil armiya yordamida qonga botirib bostirdi. Muxtor hukumat a'zolaridan Hidoyatbek Og'ayev, Mirodil Mirza Ahmedov qatl etilgan. Nosirxon Tura Namanganda, Gertsfeld Samarqandda, Obidjon Mahmudov Buxoroda qo'lga olingan. Ularni turli yillarga ozodlikdan mahrum etdilar. Ubaydulla Xo'jayev, Abdulhamid Sulaymon, ya'ni Cho'lpon, Qo'qondagi fojiaviy qirg'inlarni Ashxoboddan Samarqandga kelayotganlarida yo'lda eshitdilar va ular o'z yo'llarini o'zgartirib Orenburg tomon yo'l oldilar. Bu yerda ular Ahmad Zaki Validi To'g'on bilan uchrashdilar. U Orenburgda Boshqirdiston muxtoriyatining ichki va harbiy ishlari bilan band edi. Sovet hukumatı Turkiston muxtoriyatini tugatish bahonasida o'lka xalqlarini qirg'in qilish, dahshatli qatag'onlarni boshlab yubordi. Qizil armiya va xususan arman dashnoqlari Qo'qon shahridagi dahshatli qirg'inlar va yondirish vayronagarchiliklar bilan cheklanib qolmadilar. Ular Qo'qon fojialari bahonasida butun Farg'ona vodiysini vayron qilib, Kultepaga aylantirmoqchi bo'ldilar. Bu yo'l bilan Sovet hukumatı mahalliy aholini qo'rqitib, umuman bosh ko'tara olmaydigan qilib qo'ymoqchi bo'ldilar. Tarixchi olim Shomagdiyev bergan ma'lumotlarga qaraganda, muxtor hukumat ag'darilgach ham vahshiylik davom etgani yaqqol ko'rinadi. Qo'qon va uning atrofidagi tinch aholini talash va o'ldirish holatlari to'xtamadi. Faqat Qo'qonning o'zida 3 kun davomida 10 ming kishi o'ldirildi. Qizil askarlar va dashnoqlar aholini dahshatga solish, qo'rqitish maqsadida 1918-yilning boshlarida Farg'ona vodiysidagi 180, ya'ni 180 shahar va kasabani yondirib, kulini ko'kka sovurdilar. Ana shu dahshatli qirg'in paytida Marg'ulon shahrida 1000, Andijon shahrida 6000, Namangan shahrida 2000, Bozor Qo'rg'on va Qo'qon qishloq atroflarida 4500 turkistonlik musulmonlar shahid bo'ldilar. Bu albatta ulkan xalqlarining mustamlakachi Sovet hukumatiga nisbatan qahr g'azabi va nafratining kuchayishiga sabab bo'ldi. Ushbu dahshatli voqealardan so'ng harbiylar Qo'qon shahrini tark etdilar. Soldatlar va Qizil armiya o'zlari bilan vagonlarda talangan milliy boyliklar va ko'plab vagonda asirlarni olib ketdilar. Harbiy Sovetning qaroriga binoan shaharda zambaraklar bilan qurollangan alohida maxsus bo'linma qoldirildi. Sovet tuzumi bu vahshiylikni qo'rqitish uchun amalga oshirdi. U markazining roziligisiz muxtoriyatni Turkistonni hech kim va hech qachon o'z boshimchalik bilan barpo etmasin degan maqsadni ko'zda tutdi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, Turkiston muxtoriyati tormor etilgach, 1917-yil dekabrida Qozoq milliy demokratlari tomonidan Orenburgda tashkil etilgan Alash Urda avtonomiyasi hukumatining taqdiri ham 1920-yil mart oyida shunday yakun topdi. Turkiston muxtoriyati hukumati a'zolarini va ularni tarafdorlarini ta'qib etish, ularni qatag'on davomiga tortish siyosati Sovet hokimiyati tomonidan bir zum bo'lsa-da to'xtatilmadi. Aksincha, keyinroq bo'lsa-da ularni butunlay jismonan yo'q qilib tashlandi. OGPUning O'rta Osiyodagi muxtor vakilligi huzurida tashkil qilingan uchlikning 1930-yil 27-oktyabrdagi sud yig'ilishida Turkiston muxtoriyati hukumati, ya'ni Turkiston muxtor hukumati a'zolaridan bo'lgan Nosirxon To'ra Saidkamolxon To'rayevni 56 yoshida o'tmishida Sovet hokimiyatiga qarshi aksil inqilobiy Qo'qon muxtor hukumatida vazir lavozimida ishlagan. 1925-yildan 1928-yilga qadar Sovet hukumatiga qarshi faoliyati uchun qamalgan. Hozirda ham Sovet tuzumiga qarshi tashviqot olib bormoqda deb otuvga hukm etdi. Xuddi shu kungi yig'ilishda uchlik Nosirxon To'ra Saidkamolxon To'rayevning oila a'zolari va maslakdoshlari ustidan ham hukm chiqardi. Nosirxon To'raning farzandlaridan Dadaxon Ishon Nosirxonovni otuvga, Hasanxon Nosirxon To'rayevni 6 yilga qamoq jazosiga hukm etildi. Nosirxon To'ra Saidkamolxon To'rayevning shogirdlaridan Mulla Fozil, Bobo Muhammedov, Mulla Nu'mon,
Karimovlarni dastlab otuv jazosiga hukm etib, so'ngra ijtimoiy kelib chiqishi hisobga olib, otuv jazosi 10 yillik konslagerga qamoq bilan almashtirildi. Yo'ldoshi Mulla Tojiboyni ham 10 yilga ozodlikdan mahrum etdi. Nosirxon To'raning xotinini akasi Saydulla Maqsudovni 5 yilga ham ozodlikdan mahrum etildi. Ammo zo'rlikka, bosqinchilikka asoslangan va Turkiston muxtoriyatini tugatishga qaratilgan Sovet hukumatining shafqatsiz ommaviy qatag'on siyosati mehnatkash xalq ommasi ko'z oldida bu hukumatning asl maqsadi va mohiyatini ochib tashladi. Natijada butun Turkiston xalqlari istiqlol uchun, erk va milliy ozodlik uchun kurashga otlandilar. Sovet hokimiyatining Qo'qon shahrida amalga oshirgan dahshatli ommaviy qatag'onlaridan hatto Turkistonda yashayotgan Yevropa millatiga mansub eserlar, kadetlar va mensheviklarning vakillari ham nafratlangan edilar. Menshevik internatsionalistlar fraksiyasining boshlig'i Vinstein Toshkent shahar sovetining 1918-23 fevraldagi yig'ilishida respublika harbiy komissari Perfilyevning Qizil gvardiyachi jangchilari bilan Qo'qonda dahshatli qirg'in qilinganini taftish etish kerak va aybdorlar javobgarlikka tortilishi lozim deb talab qildi. Jumladan u shunday degan edi: "Qiziq sinfiy kurash nomi bilan armanlar va forslarning o'zaro milliy kelishmovchiliklari haqidagi gaplar, musulmonlardan qanday qilib himoyalanishimiz loyihasi to'g'risidagi fikrlar quloqqa chalinmoqda. Biz sinfiy kurash o'rniga milliy kurash olib boryapmiz. Bu ahvolni shubhasiz tabiiy hol deb hisobga olmaymiz. Lekin u mantiqan to'la sovetlarning Turkiston o'lkasida olib borayotgan siyosati oqibatidir. O'lkada musulmonlar xohish irodasi bilan hisoblashmay turib, sotsializm qurishga intilmoqdamiz. O'rtoq Perfilyev mehnatkash musulmon ommasi muxtoriyatini xohlamadi, qo'llab-quvvatlamadi deb ta'kidlab o'tdi. O'rtoq Perfilyevning o'z fikrini isbotlashga asosi bormi? Uning asosi shundaki, qaysiki musulmonlar to'pdan o'qqa tutilgandan keyingina o'zlarini bo'ysunishga tayyor ekanliklarini bildirganini nazarda tutayotgan bo'lsa kerak. Yerli xalq Kropotkinga o'zlarining itoatgo'yligini o'shanday usullardan keyingina bildirmaganmidi? O'rtoq Perfilyev Kropotkin qo'llagan usullar bilan yondoshmoqni mulohaza qilyapti. Ma'ruzada biz faqat milliy qirg'inlarni ko'ryapmiz. Bunday usulni podsho monarxiyasi qo'llagan. Qaysi sotsialist bularga ishonish mumkin? Siz Turkistonni tashlab chiqib ketasizmi? Agar bu yerli xalqning xohish irodasi bo'lsa-chi? Kimki bu to'g'rida gapiradigan bo'lsa, sizlar darrov uning ovozini o'chirasizlar. Yo'q, sizlar sotsialist emas, o'sha imperialist, o'sha istilochisizlar. Vinstein o'z fikrini davom ettirib, internatsionalistlar fraksiyasi nomidan zudlik bilan ro'y bergan voqeani taftish qilib, o'rganib chiquvchi komissiya tuzishni, inqilobning qizil bayrog'iga kimki dog' tushirgan bo'lsa, oddiy gvardiyachidan tortib otryad komandirigacha hammasini qattiq javobgarlikka tortishni talab qilamiz. Biz uchun ayrim kishilarning shuhrati emas, demokratiyaning vijdoni va tutgan yo'li ahamiyatlidir. Inqilob bayrog'idan dog'ni yuvib tashlash kerak. Aybdorlar qonun oldida javob berishi lozim degan edi. 1918 yil yanvar oyidayoq Skoblev shahar hokimi Dario Medov Znamya Svobody gazetasida muxtoriyatchilarga xayrixohlik bildirib, rus bolsheviklari har qanday muxtoriyatni tan olmadi va mazlum xalqlar o'z huquqlari va taqdirini haqiqatdan o'zlari belgilamoqchi bo'lganlarida bunga yo'l qo'ymadi deb yozgan edi. Turkiston muxtoriyatiga qarshi amalga oshirilgan qatag'on siyosatini ba'zi bir bolshevik arboblarining o'zlari ham tanqid qilgan edilar. Jumladan, Sovet hukumati arboblaridan Manjara shunday degan edi: "Milliy siyosatda yo'l qo'ygan xatolarimiz tufayli Qo'qon muxtoriyati vujudga keldi. Uni yo'qotish paytida yana bir xatoga yo'l qo'ydik. Qurol aslahasi deyarli bo'lmagan muxtoriyatchilar joylashgan eski shaharni qamal qilish o'rniga biz to'plardan o'q otdik. Keyin dashnoqlarning qurolli to'dalarini ishga soldik. Natijada talon-taroj, nomusga tegish, qirg'in boshlandi. Bunday muxtoriyatchilarga aloqasi bo'lmagan tinch aholi katta zarar ko'rdi. Bulardan ko'rinib turibdiki, Turkiston muxtoriyatining tugatilishi jarayonida Sovet hokimiyatining qatag'on siyosati nafaqat yerli xalq
boshqa-boshqa xalqlarning jumladan o'sha tuzum uchun xizmat qilayotganlarning ham qahr g'azabini qo'zg'atdi. Turkiston muxtoriyati millatchilarining o'z taqdirini o'zi belgilash masalasini demokratik yo'l bilan hal etishga bel bog'lagan xalq va uning ilg'or ziyolilari zakovati va irodasi zaminida vujudga kelgan edi. Tabiiyki, zo'ravonlik, shovinizm bilan qurollangan yangi mustabid bolsheviklar rejimi milliy mustaqillikka intilishning har qanday ko'rinishiga tish tirnog'i bilan qarshi chiqdi. Sinovdan o'tgan usul xalqni aldash, shafqatsiz qirish, talash, qatog'on qilish bu gal ham ishga solindi va ezgu niyatlar, katta maqsadlar bilan yuzaga kelgan milliy demokratik hukumat hali to'liq shakllanib ulgurmayoq yo'q qilindi. Turkiston muxtoriyati hukumatining ag'darilishi turkistonliklarni bolsheviklar rejimiga qarshi o'z ona vatanlarini himoya qilish uchun qo'llariga qurol olishga majbur etdi. Bu qurolli harakatning mohiyati milliy ozodlik an'analarining davomi bo'lib, istiqlol uchun kurash edi. Bu bilan Turkistonda ommaviy antisovet harakati boshlandi. Milliy ozodlik kurashi an'analarini o'zida namoyon etgan istiqlolchilik harakatining xususiyati o'sha davrdagi Turkistonning Rossiyadan ozodligi uchun, zolimlarsiz Turkiston uchun, Turkiston turkistonlik, ya'ni turkistonliksiz uchun kabi siyosiy talablarida yorqin namoyon bo'ldi. Ushbu maqolani Elmurod Uzoqgirov tayyorladi. Ushbu maqola shosh.uz saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Va albatta videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, ma'zur tutasiz degan umiddamiz. Xato va kamchiliklarimizni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni ham so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.